Aytdim jaydari, men seni uchratdim, sen ham aytgan jaydari. Jay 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 jaydari, paydo bo'ldi bizlarda muhabbatim jaydari. Sog'inchlarim kelib qoshimga, qoshimga, cho'milsalar ko'zda yoshimga, yoshimga, g'aribgina yolg'iz boshimga, boshimga, bitta kulsang dollar beraman. Yaxshi. Hammaga assalomu alaykum, xayrli kun yoki xayrli kech. Xullas, съёмка miz davom etyapti. Obrazlarni ko'rib turganlardek almashtirdik. Juda ham ajoyib съёмка bo'lyapti. Bu narsa deylar. O'rtoqlar, почти bizani съёмка miz tugab qoldi. Hozir bu yerdan chiqib, endi Yangi O'zbekiston bog'iga Konsertga konsert bergan ketamiz. Shunaqa gaplar qilib juda ham ajoyib bo'lyapti. Suvlarga tushib chiqdik, kimdirlar yiqildi suvga. Sizlar uchun hammasi. Shunaqa ajoyib Bermay bo'lyapti. bo'ldim. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, kayfiyatinglar yaxshimi? Biz guruhi bilan birgalikda biza yana So'qoq tomonda, yo'q, Chorvoq tomondamiz, tog' tarafda. Yana klip съёмка si, konsert oldi. Biza konsertga tayyorgarlik ko'rishi o'rniga mazza qilib, o'ynab, kulib, yayrab, kliplar olib yuribmiz. Konsert kimniki? Bizniki, hech kimni anonsi yo'q. Salom, bolalar, menga yordam berib yuboringlar. Qanday tushaman bu yerga? Mana bu yerdan tushish kerak ekan. Sekingina tushasiz.